bizda keyingi ishtirokchimiz ham juda ham iste'dod egasi, yosh bo'lishiga qaramasdan yarim finalgacha yetib keldilar. Odatda u kishini cheklariga ko'proq xarakterlariga mos yoki biror bir mo'jizaviy fantaziyalarga mos raqslar tushardi, lekin bu galgi obraz juda ham qarama-qarshi. Qayta gavdalanish kerak aynan bu obrazda. 90 gradusga butunlay boshqa hozir nazar solamiz. Demak, Padmavati filmidan saundtrek. Sahnada esa Saidahmad Umarov. Marhamat. Menga bir juda ajoyib obraz tushgan. Hozir ko'rsanglar, o'rtoqlar, rostakasini aytdimmi? Voy, kim bu deysizlar hozir? Keyin bitta don narsani aytib o'tmoqchiman. O'rtoqlar, Bollywood battle oson emas. Hammamiz birgalikda bir xil harakat qilamiz, bir xil ishlayapmiz, bir xil repetitsiya qilamiz. Shuning uchun iloji boricha to'g'ri tushuninglar hammani. Sizlar bitta 3 minut ichida ko'rib tugatib qo'ysanglar, biz bu yerda necha soatlar repetitsiya qilamiz bu Bollywood battle uchun. Men bilgan nomer Saidahmadga tushib qoldi. Shuning uchun Saidahmadga men o'rgatib turdim. Saidat aka o'sha musulmon ekani ishlab berdilar. Juddiy ham ayanchli va qiyin. Sona bu 4-chisi chunki bo'ldi mana shuday oxirgisi uje final keyin yarim finalda uje oxirgi so'z cho'tgacham kelganim o'ziga Allohga shukr qilaman. Saidahmadni xotirasi juda ham yaxshi ekan. Endi albatta hujusta jihatdan o'xshamasa ham lekin xarakter beryapti. Sekin-sekin shu rolga obrazga kirishyapti. Chunki hech kim tasavvur qila olmayapti obrazda mani. Chunki qo'rqinchli obrazda chiqqan. Endi ertaga xudo xohlasa soqollar, sochlar ham kechiramlar chizilgandan keyin qanaqadir aktyorlik kesin ozgincha ovonman sekin-sekin. Sahnaga chiqqanda Saidahmadda shunaqa qobiliyat borki, repetitsiyada adashishi mumkin, qanaqadir xatoliklarga yo'l qo'yadi, lekin aynan sahnaga chiqqanda u yonadi. U shunaqa tabiat shunaqa ekan, sahnani juda sevadigan. Sahnaga chiqqanda tomoshabin bilan o'zaro muloqot qila oladi va repetitsiya jarayonida umuman biror bir harakat chiqmayotgan bo'lsa, aynan konsert kuni, syomka kuni o'sha narsa u yerda zo'r chiqadi. Hammasi o'zingizlarni qo'yiladi o'rtoqlar. Qanchalik meni maqtasanglar, ana qilsanglar, men erkalanib ketib repetitsiyalarga kelmasdan mana shunaqa bo'laman-da, keyin chiqib ketaman. Qanchalik yomonlaversanglar, mana savim buzilib, azartim kelib, jahlim chiqib, finalgacha chiqib ketaman. खली बली हो गया है दिल दुनिया से मेरा